kelib qoldi. Merekalarimiz qutlug' bo'lsin. Navruz shama kun degan so'z, ya'ni bu kun bizning ata-bobolarimiz, ata-tegimiz minglagan yillardan beri merkelab kelayotgan yil boshli merekasi. Navruz to'yi qutlug' bo'lsin. O'zdan bo'lsin odamlar oldida yengliklarimiz o'rnida bo'lib, ishlarimiz qabul bo'lsin. Hayda avlodi, atamiz, sırayımız, algısta, akıda biz. Düy dastarxon, dalarımız, sahnamız, ulu bir Navruz. Ko'kka, ustalar yetganda, biz quvonib qolamiz, Navruz anini salamiz. Kelinchi Navruz kunin qarsalayib, biriyib jir sulayib, an salayib. Ana yoqdan atning dug'isi eshitdi. Kim kelayapti? Navruz bir qutluktan alış şakıl kavuştu. Ülkem gibi şapkın sen güldürge alıştı. Memleketlikte Navruz vatandaşları. Rus olmasın, ak olmasın, hayda olmasın.